Xudo xolasa, sizlarga ishining xatorini ko'rsatamiz. Borini tushirib. Bu yerda Cobalt, Gentra aralash quralash ekan bu yer. Endi bu yerda olib sotar ham bor, ega ham chiqishi mumkin. Men endi hech narsa yozilmaydi. Sen olib sotar, boshqasi. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom, yaxshimisizlar? Va alaykum assalom. Yaxshimi? Omon. Qani, qaysi mashina sizlarda? Şurada bir dörtüsü var, bunda bir dörtüsü var. Qilsamang shu mikrofonni. Sizlarnikimi? Bular foydalanuvchi. Birinchi chetdan kelishtirib aytaver chiroyli etib. Boshla. 215 edi bahosi, 40 million foyda bilan 174 900 ga xarid etsak bo'ladi. Tabletga propon qo'ysanglar ham законный O'rniga propon joylashadi. Qo'ysangiz ham desa garantiyadan chiqmaydi, ham kuzovi qonun. Kuzov zanglamaydi. Bunda ham mashina bor. Bu endi sotuvga chiqish kutilayotgan mashina Tiggo 9. Hali chiqmadimi bular? Endi hali chiqadi, endi prezentatsiyasi bo'ladi. Bu umuman komfortni ag'a premium darajasi deydi-ku. Shu hisoblanadi. Bu ham 25% to'lov bilan chiqadi. Ya'ni 83-90 million atrofida to'lov etsalar, mana ham shu bo'lib to'lashsa desa bo'ladi. Кожаный salon, torpeda полный, обшивка lar ham кожаный ishlangan. Keng mashina minaman desangizlar, ena bir mashina. Dizaynini ko'rib o'tadigan bo'lsak, yana bundan 4 сиденье qizadi, 3 xil rejim, panoramli lyuk. Birinchi pozitsiya 60 million bilan chiqadi. Birinchi pozitsiya. Ava. Bular esa 70-72 million bilan chiqarsa bo'ladi. 7 odamlik mashinamiz bu 8 Pro modeli, birinchi pozitsiyasi 400 million. Bozorchalik motor. Bu 1.6 8 Pro'ning ikkinchi pozitsiyasi. Yigirma ikkinchi yil. 80 ming yurgan. Aha. Kraskanchik. 100% родной. O'zing tushuntiraver, nov vajlar qo'yilgan bo'lsa aytib tashlayver. 100% родной, metanlari bor. Poliklari bor, tayyor vaj. Garantiya mashina. Klapon ochilma. Bahasi 120 million. 120 million aytiladi, ha? Oy. Aha. Nechaga beramiz kelishsak? Qani bir bahosini eshitib qo'ysak bo'ladimi? Bittadan yanına aytaver. 17 olsa beraman. 15 Bitsa? soat tutdilar ava. Bo'ldi. Olsa beraman. Bergina. Bu 22 avtomat. Haligi mexanikmidi? Vam avtomat. U ham avtomat. Aha. 22 avtomat 110 ming yurgan. Pokoleniya gazi bor. Malibu rul, Malibu bar bor. Qo'yilgan. Chexollar bor 2 millionlik. Aha. 4 yumshoq baloni bor. Buni bahosicha? Buni bahasi ham 120 million. Kelishib beraman. Bittisicha buni ham. Bittisi 17. Buni ham 117 bittisi. Beraman. Aha. Ustunda yana ham qayerga yursa bo'ladi buni, ha? Bo'ladi, ava. Garantiya mashina. Bir damchi kraska yo'q. Buni Bu 2024. 2024 20 ming yurgan. Benzinda. 20 ming yurganmi? O 200 dollarlik chexollar kelib turibdi. Metani yo'q. Metan yo'qmi? 135 milliondan kelishib beraman buni. 135 dan kelishib chay yıkamiz buni. Bittisini aytaman buni ham. 32 ga beraman. Bittadan yeri 132 mi? Ava. Ichirinda kraska. Yana ham qaysisi? Bumi? Bu 2023. Aha. Yurgani? Yurgani 87 ming. Metallari bor. Metani bor. Kraskanchik. Kraska 100% родной. Nechasini deymiz uni? Buni bahosini 123 million aytamiz, kelishib beramiz. 123 dan shu uchini olamiz o'xshaydi buni ham, ha? 20 olsa beraman buni. 120 mi? Ova. Beradigan yering. Ova. Yaxshi, yana nima mashinang bor? Yonda yana 24 bor. Aha, necha yurgan bu? 69 ming yurgan. Metallari bormi? Metani bor. Yumshoq balon tayyor vaj. Kraska? Kraska родной. Bahosi? Bahosi 135 million. 135 aytilib nechaga beriladi? 33 ga beramiz buni. Naqd. Yana nima mashinang bor? Yonda Gentra bor. Yurasa. Ayta qo'y. 2023 50 ming yurgan mexanika. Yumshoq balon, metan ham muvajibat tayyor mashin. Diskalari zavodskiy shuning diskali o'tgan varianti bu. 5 sam zapaska samsaka diska. 50 ming yurgan, bahosi 123 million. 23-yilmi? 23. 100% родной. Yana ham qaysi? Bunda yana bir avtomatimiz bor. 22-yil 65 ming yurgan. Cobalt. Cobalt. Kraska arka bir kirganda пятно bor. Klapan ochilmagan, поколение gazlari bor. Bahosi 120 million, kelishib beramiz. Yana ham qaysi? Bunda 21 mexanik bor bir dona. Aha. 67 ming yurgan, 2021. Kraskasi bir krilinda bor, arka kapotida пятно bor. 4 yumshoq baloni bor, sidinalar qizadi. 21 oxiri mexanika. Puli? Puli 110 million. Ustida qaytib kelishib beraman. Telefon nomeringni ayt endi birinchi yerda. 97 364 07 76. Bartel ham qilaverasan axir, ha? Kelam qilaveramiz. Любой mashina olsa olamiz hisoblab, pulni ham kelishtirib beramiz. Endi mayzdan aytganim foydalanuvchilar shu uchun ko'rasizlar. Bular ham o'zi qolsa bir 2 million, 3 million foyda kelsa bo'ldi, uchiraveradi mashinalarni. Mashinalar hammasina garantiya, родной va jam. Bo'ladi, savdongni bersin. Yaxshi, rahmat. Yetdik, endi biz davom qilamiz. Nechinchi yil ekan bu? 24. 24 necha yurgan? 4000. 4000 yurganmi? Necha so'm puli? 152. Mexanika. Mexanika? Bittisi necha mana? 50 olsa beramiz aka. 150 mi? Ha, mexanika qiziqadiganlar uchun ekan bu. Telefon nomeringni aytib ber. 94lik 727 77 00. Mexanika kerak bo'lsa chiqaverasizlar. Bu nechanchi yil ekan bu usta? Bu 22 bu. Assalomu alaykum. Yaxshimisizlar? 22. Bu avtomatmi bu? Avtomat tamam. Necha yurgan? 94 ming. Kraskanchik. Şam çepen kıyılla var. Chapdang. Necha so'm puli? 115. Bittisi Olmasa beramiz. 110 mi? Qoldimi shu bilan? Ya o'ynab ko'rasizmi yo birinchi? Bittisimi shunda? Tamam. Telefon nomerini aytib bering. 99 062 71 31. Sizdanmi Cobalt? Yaxshimisiz? Qani nechanchi yil ekan Mustafa? Assalomu alaykum. 5 yil bu. 25 necha yurgan? 8,5 ming yurgan. Metan nelar vajlar qo'yilganmi? Benzin. Benzindanmi? Navolar chekollar kiyizilganmi yo ishiz kiyilmadimi bunga? Qo'llari nelari bor olib qo'yibmiz. Shunga. Bahosini necha deb turibsiz endi mana? 145 deb turibmiz kelishamiz deb. 145 aytiladi. Ava. Qanday ruxsatlari bor axir? Hamma narsasi bor. Necha yiqamiz kelishsak? Kelishsak shu 42-43 yıkamiz. 42 43 mi? Shu bilan qoldimi yo o'ylanib ko'rasizmi yo birinchi? O'ylanamiz. 135 tagiz etsak bo'ladimi? Yo'q. To'g'ri Bo'lmaydi. Telefon nomerini ayting. 97 712 11 13. Mashina sifatli ekan lekin. Hı? Qani yana Sizdanmi? Qani kengasi. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Chaqqanmisiz? Ayting yana. 25 yılı, Necha yurdi? 24 ming yurdi. Benzin naybi, metanmi? Hamma narsasi bor, tayyor mashina aytib Poling, chekol, metal, setal. Necha so'm bahosi? 153 aytdim. 153 aytiladi, nechaga beramiz? Narxi o'zi 148 beraman. 138 dan qo'ymi? Yo'q. Naqdi. Yo'q, 140 ham to'g'ri yo'q. Telefon nomer 97 dan 304 80 87. 80 87. 87 87. Ha, 87 87. Monitor ham qo'yilgan ekan bu, ha? Nexia 3 kimdan ekan bu yerga? Nechanchi yil? Yaxshimisizlar? Og'a yaxshimisiz, chiqarma. Ishi mikrofonlarni so'ylab beringlar. Birinchi necha mashina bor? Babir. Ayting aka. Bu 2020 yil 25 ming yurgan absolut родной halol probek. Hamma probelka bez o'ylanib o'tirib 20 dedizlar? turaveradi. 2020 20 ha? Ha, 25 ming probek. Gaz qo'yilmanmi? Yo'q, benzinda. Benzindami? Ha. Bahasi necha so'm? 100 so'm. 100 bo'lsa beriladimi? Yo'q, 100 dan kelishiladi. Necha yiqamiz? Yiqamiz klient kelsa. Tagi 80 bersak bo'ladimi? Yo'q, hay 80 90 dan keladi. To'g'ri. To'g'ri, 90 dan beladimi? Boğa, 0 ver bu. 90 dan beladimi? Halol ver. Kelishamiz salon. Ayting aka telefon nomerini. Telefon nomerini общий bir aytsak bo'lmaymi? Ondan yana bir. Bo'ldi, bosing aka. Eslattiring. Bu 2024 mexanik. Aha. Eksport variant. Bu 24 52 knopka bo'ladi bilan arka ruchnoy bo'ladi, lekin sidina rol chiqib tushadi. Bular 24 ta to'xtadi axir, mexanika. ABS Oxiri. ham bor. Magnitofon ABSli bo'lgan. Roli chiqib tushadi, sidina ham shunday. Yine bu arka ikki ruchnoy bo'ladi, 50 knopka bo'ladi bularni. Ha. Yani eksportdan qaytganlar. Bo'ldi, bular. bo'ldi. Bu ham 0 ver. 22 ming halol probek, 4 yumshoq baloni bor. Oyoq tiyib döşəlgəni arkalarından ham ko'rsatavering. Gaz ham qo'yilmagan, ha? Yo'q, benzinda. Necha so'm shunda buni bahasi? Buni 140 million so'mda aytibmiz. 140 aytiladi. Ha. Qani yana ham qaysi bor? Unda Gentra bor. Yuring esa. Yaxshimisizlar? Ha, tushiramiz, inshaalloh tushirib beraylik. Assalomu alaykum. 140 dan necha beramiz buni qaytib? Sal qaytib beramiz. Bunda 2019, bu ham absolyut родной, 105 mingni yurgan. Xudo xolasa hammasini probeklari 100% halol. 119 bo'lsa 185 lar berasizlarmi buni? Yo'q. Necha? Kelishamiz, klient kelaversin. Necha deb turibsizlar o'zi? Ne, so'maydi uni. Kelishtirib beramiz yengil solib. Bahasini necha deb turibsizlar? 100 deb turibmiz. 100 mi? Ha. Men so'ragan baholar to'g'ri kelmaymi? Klapanlar ham ochilmadi. 90 ham to'g'ri kelmaymi? 90 dan buyanında savdosi. 95 dan balandmi, pastmi? Past, past. Past, ha? Bo'ldi. Bunda 22si bor, 34 ming yurgan. 34 ming yurgan. Elde keyin Optra stop far qo'yilgan. Chexol bo'lak hamma o'zi bor. Tamamsiz. Nechadan buni yilini? 22. 22. 22 34 ni yurgan. Metan pokoleniya. Necha so'm bahasi? 120. Necha so'm olib tashlaymiz 120 dan? 120 dan 5'ini olib tashlaymiz. 115 etamizmi? Ha. Telefon nomerini aytavering endi jo'ra. Telefon nomeri 93 744 45 65. Chiqaverasizlar, foydalanuvchi brat bilan. Bunda Cobaltlar ham bor 16 13. Qa 16-yil. Bu 16. Aytinglashgan ham kerak shu. Nechanchi pozitsiyasi bu? 2. Necha yurgan? 112. Necha so'm puli? Puli 88. 88 deb aytib turibsizlar. Necha yiqasizlar? Klapın slapın oynalma. Açılma. Konkret. Necha beramiz? Argısı 75, 13 u. 13-yil ama bu. Ina, ko'nalar ham bor ekan qo'y. Necha yurdi bu 13? 201. 201 ming yurgan. Hava. 75 gelişip beramiz. Yangi nomerlar chiqaverasizlar. Hava 93 744 45 65. Ketdik, shu bilan videomizni yakunlab qo'yaveraylik. Orqalanib turish kerak. Sog' bo'linglar. Yaxshi.